assalomu alaykum hurmatli suhbatdosh zebinso ahmedova man psixolog psixoterapevtman siz va sizning oilangiz loyihasida kun maruzasini men yolg'izman men hech kimga kerak emasman psixologik muammosi uchun atadim demak bugungi maruzamizni asosiy maqsadi men nima uchun yolg'izman nima uchun o'zimni yolg'iz sezaman nima uchun men o'zimni hech kimga kerak emasdek sezaman degan savolga oydinlik kiritishdan boshlaymiz ma'lumki har bir inson e, uni hurmat qilishlarini xohlaydi bu bizni xuddi ovqat yeyishga suv ichishga bo'lgan ehtiyojimizga o'xshagan ehtiyojimiz bu bu ehtiyojimizni qondirish uchun harakatimiz e, xay, sayti harakatlarimizni otini maqsadi ya'ni bir inson hayotda biron bir maqsadga erishar ekan uni hurmat qilishlarini xohlaydi u o'zini omadli saniydi u o'zini biron ishga qurbi yetgan inson saniydi va o'zini hurmat qilish demak insonlarni hayotda bir o'ringa ega ekanligi u o'zini va o'zgalarni hurmat qilish ehtiyojidan kelib chiqadi inson boshqalarga qaysidir jihatdan kerak ekanligini his qilish kerak uning asosi bo'lishi kerak ya'ni men nima uchun boshqa insonga kerakman qo'limdan nimalar keladi man o'sha insonga nimalar qilib berishga loyiqmanki mani hurmat qilishlari kerak degan savolga javob bo'lishi kerak har bitta inson undan tashqari inson xavfsiz yashashni xohlaydi bu ham ehtiyoj ixtiyac. asosiy ehtiyojimizni ustiga qo'yilgan sayt harakatlarimiz maqsad deyiladi lekin bu maqsadlarimiz bizni hurmatqilish qilishlariga bo'lgan ehtiyoj hayotda kimgadir kerak bo'lishimizga bo'lgan ehtiyoj xavfsiz yashashimizga bo'lgan ehtiyoj degan asoslardan kelib chiqadi inson o'zini hurmat qilmasligi asosida men hech kimga kerak emasman degan munosabat paydo bo'ladi nimaga inson o'zini hurmat uni o'zini hurmat qilmasligiga kimdir tarbiya bergan bo'ladi ya'ni u hurmat qilinmasdan tarbiyalangan bo'ladi va u ota onani o'z farzandini sen bizga keraksan munosabatida tarbiyalamaganligi farzandni keyinchalik men hech kimga kerak emasman degan ssenariy bilan fikrlashiga olib keladi bunday bolalar keyinchalik qo'rqib yashaydi men mana shu insonga kerak emas bo'lib qolsamchi degan munosabatga kirishadi ya'ni ishdan haydashlaridan qo'rqadi sevib qolsa sevgilisi tashlab ketishdan qo'rqadi o'rtoqlari bu haqida yomon gapirishdan qo'rqadi rahbari buni boshqalarni oldida sen menga kerak emassan deb tanqid qilishlaridan qo'rqadi va bu jarohatning oti kerak emaslik jarohat ya'ni men hech kimga kerak emasmanmi ma, degan jarohat hisoblanadi shuning asosida inson o'zini yolg'iz his qilishi o'zini tashlandiq his qilishi bu juda yam og'ir qalb bog'lig'i hisoblanadi har safar o'zini yolg'iz his qilgan odam qo'rqadiki uni kimdir tashlab ketishlaridan uni sifatlarini uni sa'ydi harakatini kimdir behurmat qilishida kimgadir yoqmoqchi bo'lganda o'sha yoqmoqchi bo'lgan hislatlarini yo'q bu manga kerak emas deyishlaridan ham qo'rqib yashaydi bunday insonlar sevgi munosabatiga kirishganlarida mendan yaxshisini topa oladimi men unga yanaham yaxshiroq xizmat qilishim kerak men unga yana ham yaxshiroq o'zligimni qurbon qilishim kerak degan munosabatga kirishadi ota ona munosabatida esa keyinchalik yoshligida o'z farzandini hurmat qilmasdan tarbiyalagan ota onalar katta bo'lganida ikki xil farzandga ega bo'lishadi birinchisi agressiv farzand bo'lsa tashlab ketadi ikkinchisi ota onasiz ularni hurmatisiz hech kim emas degan psixologiyaga ega bo'lgan inson esa boshqa munosabatlarni ota onasiz qurol ya'ni har safar ota onasi siz manga keraksiz mana shu munosabatga kirishsam maylimi mana shu ishga kirishsam maylimi mana shu o'rtoqni o'rtoq qilsam maylimi degan ya'ni avvalo ota onasini hurmatini qozonib e, keyin boshqani hurmatini qozonishga e, sabab bo'ladigan ssenariy bilan yashashadi bu yaxshimi yomonmi bu yaxshi ham yomon ham emas bu bor bu o'zini doimiy ravishda e, yolg'iz his qilishni e, va o'shandan qutulish uchun e, doimiy ravishda kimgadir man san kerakman degan e, munosabatni qayta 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 shakllantiraverish bo'ladi bu insonlar ko'pincha bunday inson keyinchalik ota ona bo'lganida o'zidagi yetishmaganlik tarbiyasini ya'ni ota onasi buni seni hurmat qilmayman sen menga unaqa mana bunaqa holatda keraksanman bu holating manga kerak emas ya'ni u boshqa o'rtoqlaring sandan yaxshiroq seni bunday bo'lishingni man o'g'il qilmayman men seni bunday bo'lishingda his qilmayman degan emotsional sovuqlik bilan katta bo'lgan bola keyinchalik o'zi ota bo'lganida o'z farzandlariga haddan ortiq Iı, ıı, sen menga juda yam keraksan sensiz meni hayotim yo'q degan tarbiya qilishga o'tishi mumkin nima qilmaslik kerak demak ota ona o'z farzandini avvalo hurmat qilishi kerak u gapirganda u ota onasiga zor bo'lganda ota onasiga savol berganda ota onasini xato qilib qo'yganda kechirishini istaganda ota onasi e, farzandini tushunmayotganda farzand eng ko'p muhtoj bo'ladi ota onaga mana shu joyda e, ota ona yo'q men sendan xafaman men seni bunaqa qilib bola qilmayman desa undan ham ko'prog'i urib tashlasa keyinchalik bunday insonlar o'zini yolg'iz his qiladigan o'zini tashlandiq his qiladigan kimgadir yoqish uchun kimgadir kerak bo'lishi uchun hayotini baxsh qilish uchun yashaydigan odamlarga aylanadi faqat men senga gə... kerak bo'lsam bo'l mani kerakligimni aytgin xolos meni tashlamagin meni tashlanishlaridan qo'rqib yashayman yolg'iz qolishdan qo'rqib yashayman degan inson bilingki mana shu ssenariylar orqali o'tgan bo'ladi e, ular o'zgaradimi yo'qmi albatta o'zgaradi agar o'zlarini o'zlari tarbiya qilishsa ya'ni har safar e, kimdir ketib qolsa e, men tashlandi qolib ketaman degan savol o'rniga men yana munosabat topa olaman men qo'rqib yashashim kerak emas men yolg'iz emasman deydigan inson o'zini o'zi qayta tarbiyala bu joyda birinchi yomon ko'rish bo'ladi kimlardir yomon ko'rib qoladi lekin bilingki bu o'zizni o'zingiz tarbiyalayotganingizni birinchi qadami ya'ni sizni tashlab ketmoqchi bo'lganlarni avval yaxshi ko'rib yo'q mani tashlama deydigan bo'lsangiz o'zingizni tarbiya qilishni boshlaganingiz zahoti kim sizni tashlab ketaman desa ular yomon ko'rishni boshlaysiz bu yerda yomon ko'rishni taklif qilmayman qo'rqmaslikni taklif qilaman lekin siz mani maslahatimga kirmaysiz yomon ko'rish bilan boshlanadi siz o'zingizni o'ziz tarbiyalashingiz ya'ni men seni tashlab ketaman degan insonni yomon ko'rishdan boshlaysiz bilingki siz keyingi bosqichga ya'ni men o'zimni hurmat qilaman men hurmatga loyiqman meni hurmat qiladigan rahbarni meni hurmat qiladigan oilani meni hurmat qila oladigan ota onani men hayotimda shakllantira olaman va o'zim ham farzandlarim shunday qila olaman degan inson albatta o'sha depressiv o'ziga o'zini o'zi depressiyaga tushirish men yolg'izman degan munosabatdan chiqib ketadi hurmatli aziz suhbatdoshim bu men nimaga yolg'izman degan o'sha ma'ruzamni asosi mening kitoblarimda bor xususan vahimada psixolog maslahati degan kitobda nasiyaga olingan baxt yoki tushkunlikdan chiqish siri degan kitobimda batafsil yoritilgan siz uchun va sizning oilangiz uchun loyihasida zei ahmedoa amallaringiz ilmsiz qabul bo'lurmi degan ekanlar payg'ambarimiz muhammad sallallohu alayhi vasallam shuning uchun ilm orqali oilangizga o'zizga chiroyli munosabat qilib isloh qilib tarbiya bobiga qadam qo'yishingizga xizmatkor sizning e, ilm xizmatkoriz zemisa ilm yo'lida siz azizlar xizmatga yo'llaganidan allohga shukrona